Tasavvur qiling, oldingizda ikki xil taom turibdi: salat va burger. Siz hozir tanlovni o'zim qilaman deb o'ylaysiz, lekin agar sizning tanlovingiz oldindan loyihalashtirilgan bo'lsa-chi? Misol uchun salat sizning nigohingiz bilan bir xil balandlikda, burger esa biroz chekkaroqda joylashtirilgan bo'lishi mumkin. Salat to'g'ringizda turibdi. Shuning uchun uni tanlash ehtimolingiz ancha yuqori. Ha, insonlarning u yoki bu yo'lni tanlashiga turtki berish mumkin. Bu faqatgina mahsulot tanlovi bilan emas, umuman hayotning barcha jabhalarida ham ishlaydi. Ya'ni insonni qandaydir to'g'ri qarorni qabul qilishiga turtki berish mumkin. Loyihamizning bugungi soni aynan mana shu mavzu haqida boradi. Va biz nazariyani Richard Thaler va Cass Sunsteinning Nudge – salomatlik, boylik va baxtga oid qarorlarni yaxshilash nomli kitobi orqali o'rganamiz. Assalomu alaykum do'stlar. Bugungi videomizning asosiy qismiga o'tishdan oldin bitta qiziqarli voqea haqida gapirib bermoqchiman. Esingizda bo'lsa, loyihamizning ilk sonida mamlakatlar tanazzuli sabablari kitobi haqida so'zlab bergan edim. Va videomizning oxirida ushbu kitobga o'xshash boshqa nomdagi asarlar haqida ham aytib o'tgan edim. Shu jumladan Paul Pollockning Kambag'allik girdobidan chiqish asari haqida ham bir og'iz aytib o'tgan edim. Noshirlar ushbu videoda mana shu kitob haqidagi ma'lumotni ko'rib qolishganidan keyin ushbu asarni o'zbek tiliga tarjima qilib, ommaga taqdim etishga qaror qilishgan. Bizning mehnatlarimiz nimagadir turtki bo'lganidan juda xursandmiz va aynan shu sababga ko'ra bugun biz ushbu kitobni obunachilarimizdan biriga sovg'a qilishga qaror qildik. Shartlar o'sha o'tgan sonda aytib o'tganimizdek, izohlar qismiga o'tasiz. O'zingizning sevimli ilmiy ommabop asaringizni nomini va o'sha asardan olgan eng muhim sabog'ingizni yozib qoldirasiz. Iltimos, faqat iqtibos keltirmang. Yaxshisi o'zingizni, fikringizni yozib qoldiring. Va biz orasidan eng yaxshi izohni tanlab olib, uning muallifiga ushbu kitobni sovg'a qilamiz. Demak, do'stlar, faolroq bo'lamiz va o'z izohlarimizni yozib qoldiramiz. Thaler va Sunstein ushbu kitobda o'zlari ishlab chiqqan Nudge Theory, ya'ni turtki nazariyasini tushuntirishadi. Richard Thaler o'z tadqiqotlari uchun iqtisodiyot bo'yicha Nobel mukofotini ham olgan. Xo'sh, turtki nazariyasiga ko'ra, siz biror inson yoki bir guruhning qaror qabul qilish jarayoniga ta'sir o'tkaza olasiz. Ta'sir o'tkazganda ham to'g'ridan to'g'ri emas, ya'ni siz kimgadir bunday xil, unday xil demaysiz, lekin oldindan loyihalashtirib, uning o'zi bilmagan holda qarorini boshqara olasiz. Mana nima uchun biz ba'zida o'zimizga kerak bo'lmagan narsalarni sotib olamiz. Mana nega biz ba'zan o'zimiz uchun foydali bo'lmagan sharoitlarga ko'namiz. Masalan, internetda biror xizmatga ulandingiz. Ulanish unchalik qiyin emas. Obuna bo'lish tugmachasini bosasiz, sizga SMS keladi, kodni kiritasiz va siz obunachisiz. Lekin ushbu obunani bekor qilish uchun ko'proq bosqichdan o'tishingizga to'g'ri keladi. Avvaliga bekor qilish tugmasini axtarib topa olmaysiz. Keyin Google ga o'tib, bu haqda video ko'rasiz yoki birorta kichkina maqola o'qiysiz. Keyin xizmatga qaytib, ushbu joyini qidirasiz. Kerakli bo'limni topib esa, uning ichida yana qaysidir joyini tanlaysiz. Hamma qadamlarni to'g'ri bajarganingizdan keyin ham sizdan ishonchingiz komilmi deb so'rashadi. Ba'zi insonlar erinchoqlik qilib pullik obunani bekor qilishmaydi va shu sabab doimiy tarzda xizmat uchun pul to'lab yuraverishadi. Misol uchun, Netflix platformasi birinchi bo'lib seriallarning barcha qismlarini bittada taqdim etish metodikasini yo'lga qo'ygan. Bunda serialning bir qismi tugagach, keyingi qismi avtomatik tarzda boshlanib ketadi. Oqibatda tomoshabin yana bir seriya ko'raychi, keyin o'chiraman deb butun bir mavsumni tugatib qo'yganini bilmay qoladi. Ertaga ishga borish kerak bo'lgan odam uchun bu mutlaqo irratsional qaror. Lekin baribir qiziqib ketganimizdan tonggacha o'tirib serialni tugatamiz. Lekin ushbu nazariyaga ko'ra, mualliflar insonlarni ikki toifaga ajratadi: ekonlar va humanlar. Ekonlar, ya'ni iqtisodiy odamlar, obyektiv fikrlashadi, hisob-kitoblarga asoslanishadi va hamma narsada o'z manfaatlariga qarab qaror qilishadi. Ya'ni ular mantiqqa, sog'lom fikr va iqtisodiy foyda asosida qaror chiqarishadi. Bunday odamlarning xatti-harakatlarini osongina hisoblab chiqish mumkin bo'ladi. Keyin esa ikkinchi toifa humanlar bor. Ular subyektiv fikrlashadi, dunyoga kognitiv buzilishlar prizmasi orqali qarashga harakat qilishadi. Qaror qabul qilishda ko'p jihatdan instinkt va impulslarga tayanishadi. Ularga kuch talab qilmaydigan avtomatik fikrlash xosdir. Konsepsiya mualliflari humanlar
iqtisodchilarni Gomer Simpsonga o'xshatishadi. Ammo ular iqtisodchilarni o'z g'alatiliklari bilan doimo lol qoldirib kelishgan va shuning uchun ham ularni humanlar, ya'ni haqiqiy insonlar deb atashadi. Ya'ni bunday insonlarning xatti-harakatlari va qarorlari hech qanday qoidaga yoki mantiqqa asoslanmaydi. Shuning uchun ham ularning qarorlarini boshqarish qiyin. Humanlar pullar bilan ekonlarga qaraganda butunlay boshqacha muomala qilishadi. Ekonlar oqilona sarflashadi va jamg'arishadi. Pulni qora kun yoki pensiya uchun olib qo'yishadi va qayergadir investitsiya kiritishadi. Ular foydali kreditlarni talablari mos kelmaydigan kreditlardan ajrata olishadi va to'lovlarni ham vaqtida amalga oshirib borishadi. Lekin qaysi toifaga mansub bo'lmasin, insonlarga xos umumiy xususiyatlar bor. Masalan, odamlar qiyin qarorlarni unchalik yoqtirishmaydi. Shuning uchun ham asosan eng kam kuch talab qiladigan tanlovni amalga oshirishadi. Hech qanday o'zgarishni nazarda tutmaydigan sukut saqlash varianti mavjud bo'lganda, aksariyat odamlar aynan shunda to'xtalishadi. Hatto bu foydasiz bo'lsa ham. Bunday standart qarorlar esa hayotimizga katta ta'sir ko'rsatadi. Ushbu kitobda ikkita asosiy bayonot berilgan. Birinchidan, ba'zan ahamiyatsiz bo'lib tuyulgan vaziyatlardagi elementlar odamlar xulq-atvoriga ulkan ta'sir ko'rsatishi mumkin. Turtki berish hayotimizning har bir lahzasida uchraydi, hatto biz uni sezmasak ham. Tanlov arxitekturasi xoh yaxshi, xoh yomon bo'lsin, unga hamma yerda duch kelamiz. Ushbu kitobdan olinadigan ikkinchi xulosa shuki, tanlov arxitektorlari qaror qabul qilish erkinligini saqlab qolgan holda odamlarning hayot sifati yaxshilanishiga yordam bera olishadi. Afsuski, ushbu kitob hali o'zbek tiliga tarjima qilinmagan. Lekin ehtimol yaqin orada tarjima qilinib ommaga taqdim etilsa ajab emas. Agar ingliz yoki rus tilini bilsangiz, tarjimasini kutib o'tirmasdan ushbu kitobni o'qishni tavsiya qilaman. Agar ushbu kitobning g'oyalari sizga yoqqan bo'lsa, bu haqda izohlarda yozib qoldiring. Keyingi sonlarda ko'rishguncha xayr. Esingizda bo'lsa, loyihamizning o'tgan galgi sonida biz tanlov e'lon qilgan edik. Tanlovga ko'ra siz videomiz ostida izoh qoldirishingiz kerak edi va biz o'sha izohlar orasidan eng yaxshisini tanlab olib, ushbu kitob bilan taqdirlashimizni aytgan edik. Va nihoyat biz g'olibimizni aniqladik. Madina Bonu Sobirova niki ostida yozilgan izohni biz ushbu sovringa loyiq ko'rdik. Madina Bonu, biz sizni tabriklaymiz va ushbu videomizni ham tomosha qilayotgan bo'lsangiz, Telegram orqali ushbu username orqali bizga o'z manzilingizni va kontaktlaringizni ulashib qo'ying va biz tez orada sizga ushbu sovrinni jo'natib yuboramiz. Tabriklaymiz.